Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Namozda sajdaga borishlikda ikki tizzani oldin qo'yiladimi yoki ikki qo'lni oldin qo'yiladimi? Bu ikkala mazhab ham bor. Imom Shofiy, Imom Ahmad, Abu Hanifa mazhablarida birinchi ikki tizzani qo'yiladi deyilgan. Bularning dalillari Vail ibn Hujr radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadis bor. Kana Nabi sallallohu alayhi vasallam idza sajada yuqaddimu rukbatayhi qabla yadayhi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sajda qilsalar, ikki tizzalarini oldin qo'yardilar, ikki qo'llarini keyin qo'yardilar degan. Mana hadisda ular dalil qilib, ikki tizzani oldin qo'yiladi deyishgan. Bu bir dalil. Boshqa dalillar ham bor. Ularga ham hozir ishora qilib o'tamiz. Ikkinchi mazhab oldin ikki qo'lini sajdaga qo'yadi degan. Bu Imom Malik mazhabi. Inson sajdaga borganda birinchi ikki qo'lini qo'yadi, keyin ikki tizzasini tushiradi deydi. Buni dalil qani desa, buni dalili Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis bor. Nahan Nabiy sallallohu alayhi vasallam an yabrukal rajulu kama yabrukul ba'ir. Falyuqaddim yadayhi qabla rukbatayhi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tuya yotadigandek qilib namozda sajdaga yotishdan qaytardilar. Oldin ikki qo'lini qo'ysin, keyin ikki tizzasini qo'ysin dedilar. Mana bu hadis ochiq dalolat qilyapti. Oldin ikki qo'lini qo'ysin, keyin ikki oyog'ini qo'ysin deyapti. Mana shuning uchun bu ikkinchi mazhabdagilar Imom Malik va boshqa bir qancha ulamolar hozirgi zamonda masalan Shayx Alboniy ham shu ixtiyorni qilgan, boshqa bir qancha shayxlar mana shu ixtiyorni qilishgan. Inson sajdaga kelayotganda oldin ikki qo'lini qo'yadi, keyin ikki oyog'ini qo'yadi, tizzasini deyishgan. Shunda inson tuyaga o'xshamaydi. Hozir hadisda aytilyapti, tuya yotgandek qilib yotmasin deyapti. Endi kimdir aytishi mumkinki, bu haligi muxolif tomon birinchi tizzani qo'yadi deganlar aytadiki, sen bunaqa qilib oldin ikki qo'lingni qo'ysang tuyaga o'xshab qolasan deydi. Chunki masalan tuyani yotadigan jarayoniga qarasak, to'rtta oyog'ida turgan paytida oldingi ikki oyog'ini birinchi yerga yotkizadi, keyin orqa tomonini yerga yotkizadi. Demak, inson agar birinchi inson ham old tomonini yerga tashlasa, tuyaga o'xshab qoladi deydi. Keyin orqasini tashlab xuddi tuyani yotganda qilib yotadi namozda. Ibn Qoyyim rahimahulloh shuncha aytganlarki, mana shu to'g'ri degan. Ya'ni oldin ikki qo'lni qo'yilmaydi, oldin ikki tizzani qo'yiladi. Chunki agar hozir oldin ikki qo'lni qo'ysang, xuddi tuya oldin tomonini tashlab, keyin orqasini tashlaganga o'xshab qolasan degan. Endi xuddi shu hadisni o'zidan narigi tomon ham dalil olgan. Aytganki, aksi bo'ladi degan. Chunki tuyani oldingi ikki oyog'i va uni oyog'idagi tizzasi insonning tizzasi o'rnida turadi deyishgan. Agar inson sajdaga ketayotgan paytda birinchi tizzasini tashlasa, xuddiki tuya oldingi ikki oyog'idagi tizzasini yerga tashlagandek bo'lib qoladi deyishgan. Chunki haqiqatda lug'atda ham shunaqa. Arab tilida kullu zi arba'in rukbatahu fi yadayhi va arqubahu fi rijlayhi. Arab tilida lug'atdagi bir qoida bu. Har qanday to'rt oyoqli jonivorlarni tizzasi oldingi ikki oyog'idagi chig'anoqni tizza deyiladi. Orqaga ikki oyog'idagi tizzasini esa urqub deyiladi. Rukba deyilmaydi. Urqub degani ya'ni tovon degani. Orqadagi ikki oyog'idagi tizzasini tovon deyiladi hayvonlar arab tilida. Va oldingi ikki oyog'idagi tizzasini esa ana shuni haqiqiy tizza rukba deyiladi deyilgan. Lug'atda shuni quvvatlashgan. Va yana bunga hadislarda ham ishora kelgan aslida. Ya'ni masalan Suroqa radhiyallohu anhu qissasida Suroqa ibn Malik kofirligida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasidan quvlab chiqadi. Rasululloh hijratda ketayotgan bo'ladilar yo'lda. Shunda yo'lda qissa uzun. Shunda bir hodisa sodir bo'ladi. Suroqa ibn Malik aytganki, otimning oyog'i yerga botib ketdi deydi. Otimning oyog'i yerga botib ketdi, hattoki tizzasigacha botib ketdi deydi. Otning oldingi oyog'i botgan bo'ladi.
Mana bu hozir hadisda ishora bo'lyaptiki, to'rt oyoqli hayvonlar yuqorida lug'atda aytganimizdek, oldingi ikki oyog'ini tizzasiga tiza deb ishlatiladi. Shuning uchun bular aytganki, mana tuya ham agar oldingi ikki oyog'ini tashab, birinchi tizzasini yerga qo'yadigan bo'lsa, inson ham agar oldingi mana shu ikki tizzasini birini tashasa, ana bu tuyani yotishiga o'xshab qoladi deyishgan. Shuning uchun ikki tizzasini oldin qo'ymasin, oldin ikki qo'lini qo'ysin deyilgan. Bu katta ixtilofiy bahs. Ikki tomonda ham dalillar bor. Ko'rib turilgandek, mana ikki tomonda ham dalil bor. Lekin ulamolar, muhaddis ulamolar aytishganki, yuqoridagi hadis zaif. Agar sahih bo'lganda edi, o'sha masalaning yechimi bo'lar deyishgan. Ya'ni qaysi hadis? Biz yuqorida aytgan Voil ibn Hujrdan kelgan hadis. Uki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birinchi tizzalarini qo'yardilar, keyin qo'llarini qo'yardilar degan hadis. Agar o'sha hadis sahih bo'lganda edi, masalan, yechimi edi. Lekin o'sha hadis zaif, shuning uchun ixtilof chiqqan. Shuning uchun afzali inson ikki qo'lini oldin tashlashlik kerak, keyin ikki tizzani qo'yishlik kerak. Ana shu lug'atga ham shariatga ham muvofiq, shundagina inson tuya yotgandek yotmagan bo'ladi. Nargi tomonda ham dalillar bor, men uni inkor qilganligim yo'q. Bu ixtilofiy masala. Bunda kim ijtihod qilgan bo'lsa, to'g'ri topgan bo'lsa ikkita ajr, kim ijtihod qilgan bo'lsa, xato topgan bo'lsa bitta ajrni oladigan va gunohkor bo'lmaydigan masala. Chunki ikki tomonda ham dalillar bor, vallohu alam.